O2 Development Baxtli hayat kəlidi. Hazır, 80% молодежь, мифидро дотр. Her kadamda zakladkada. Skor su atkanda. 8 bin dolar gram. O kadar yedir miyiz? Su içir miyiz? Oğruk sezmiyiz. Sen prosta sınıf tokulmuştun. Bu kadarlarını korganımda, facia meşteblerine hakikaten kıskıldım. Toçka geçe bordum, oldum, avtomatta, milli gvardiya, 3 kişi. Oldum mu? Çünkü geç oldum. Bugün tuzla haqida gaplashamiz. Albatta bu siz bilan men iste'mol qiladigan oddiy osh tuzi emas. Bu tuzla odam psixikasini o'ldirib, uni butunlay aqldan ozdiradi. Ularning ta'sirida odam tanasi tom ma'noda chirishni boshlaydi. Subyektivchilar, sizlarga va'da qilganimizdek, bu safar sintetik narkotiklar haqida gaplashamiz. Sintetika. Bu moddalar paydo bo'lganiga nisbatan ko'p bo'lmagan bo'lsa ham, qanchadan-qancha odamlarni yastig'ini quritishga ulgurdi. Afsuski ularni iste'mol qilish qanaqa oqibatlarga olib kelishini sizlarga ochiqdan-ochiq ko'rsata olmayman, chunki YouTube videomizni bloklab qo'yishi mumkin. Lekin bu kadrlarni ko'rganimda fojia masshtablarini haqiqatan his qildim. Lekin boshlashimizdan oldin qisqacha e'lon. Do'stlar, sifatli kontent qilish arzon emas. Agar loyihamizni so'm bilan qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, video ostidagi PayMe click yoki donation alert tugmalari orqali o'tib, subyektivga istalgan summani yuborishingiz mumkin. Rahmat. Oldinlar narkotiklarni uliçniy barigalar qo'ldan qo'lga berkitib sotishardi. Hozir bo'lsa narkotiklarni o'zi ham, ularni tarqatish usullari ham butunlay o'zgarib ketdi. Nasha, kokain, gerein ikkinchi planga o'tib qolgandek go'yo. Chunki hozir 2-3 barobar arzonga xuddi shunaqa kayf beradigan sintetikalar paydo bo'ldi. Ularni sotib olish bo'lsa, xuddi internetdan pizza zakaz qilishdek oson bo'lib qolgan. Shunda saytga kirdingiz, yarim soatda zakaz qildingiz, o'p ketdingiz. Sintetika deyamiz, lekin sintetika o'zi nima? Uni boshqa narkotiklardan nima farqi bor? Misol uchun dahshatli gerein, u tabiiy narkotik, chunki ko'knordan olinadi, ya'ni tabiatda bor o'simlik mevasidan. Qiyoslaydigan bo'lsak, agar siz apelsinni kesib, uni suvini siqib olsangiz, bu tabiiy ichimlik. Xuddi shu ichimlikni siz magazindan ham sotib olsangiz bo'ladi. Lekin uni butunlay kimikatlardan tayyorlanishini hammamiz yaxshi bilamiz. Sintetika ham xuddi shunaqa. Laboratoriyada har xil moddalarni bir-biri bilan bo'lgan reaksiyasi orqali olinadi. To'g'ri, ularni ko'rib laboratoriyada ish qiyin. Lekin bu haqida sal keyinroq. Odamlar narkotiklarni laboratoriya sharoitida tayyorlashni o'rganganidan keyin, ularni xilma-xilligi keskin ortib ketdi. Fen, alfa, skorus, dron, mef, miau, miau. Men hozir tilimga kelgan narsalarni valdiramayman. Bu shunchaki hozir trendda bo'lgan sintetikalarni kodovi nomlari. Hech kim xitlab qolmasligi uchun. Misol uchun oldinlari skorus bu amfetaminligini ko'pchilik bilishmagan paytlarda devorga chizib chiqilgan narko shoplarning reklamalari uncha-muncha shubha uyg'otmasdi. Xo'p, tezlik nima qildi? Lekin buni bilib qolishgandan keyin uni hamma joydan o'chirishni boshlashdi. Birinchi marta skorus qilib ko'rganman-da. Bir achkam telefon qildim, bitta bir achkam telefon qilsam, bor o'ket otdi, mana bunaqa joyda ko'rishib ola olamiz deydi. Skorus deyapti qanaqadir. O'zbekiston bilmaydi, hali kam, juda kam kishi, bilsa 400 kishi bo'lardi shu payt, 300 kishi bo'lardi. Men o'ylashim bo'yicha, chunki ko'chada hech kim bilmas o'zi. Borvamiz, ro'zi berayim beryapti. Bitta chaksam yo'qdi menga shu narsa. Bu narsani hali qilmagan edim, yo'qdi. Bu nima o'zi bu deyapman, qayerdan bu narsa desam, bu ko'pchilik bilmaydi, Telegramda aylanyapti. Telegram gruppasi bor, o'sha yerda aylanyapti. Qiziqdim, bo'pti dedim. Qani olaylik deyapman. 8 ming dollar gram bo'ldi. Xo'sh, kodlangan so'z fosh bo'lgandan keyin nima bo'ladi?
Shunchaki boshqa so'z ishga tushadi. Fantaziya bilan narko olamda ko'rinishidan umuman muammo yo'q. E'tibor bering, bittagina amfetaminning 94 ta kodovoy nomlari bor. 94 ta. Men hali ham yarim yildan beri boqayotgan mushugimga ism qo'ya olmay yuraman. Bu mefedron. Hozir yoshlar orasida eng ko'p iste'mol qilinayotgan eforetik. Bu modda birinchi marta deyarli 100 yil oldin aniqlangan. Lekin o'sha paytlarda uning xususiyatlari bilan hech kimning ishi bo'lmagan. 2003 yilda bo'lsa kinetik laqabli ximik uni formulasini o'zini yashirin laboratoriyasida qaytadan kashf qiladi va iste'mol qilib ko'radi. 50 mg deyarli ta'sir qilmadi, ya'ni 100 mg xillamagunimcha shuncha vaqtim bekor ketdi deb o'ylayotgandim. Lekin bir payt shunaqa tepdi. Kinetik ham oldindan ekstazi va boshqa narkotiklarni iste'mol qilib yuradigan tuppa-tuzu narkoman bo'ladi. Lekin u mefedronning formulasini qaytadan kashf qilib, u odam organizmiga qanaqa ta'sir qilishini o'rgangandan keyin Mef butun dunyo bo'ylab tarqalib ketadi. Mefedron birinchi bo'lib Isroil bozorida paydo bo'ladi. Shuning uchun kinetikka asl vatani Isroil degan taxminlar bor. Lekin sekin-sekin Yevropa bozoriga kirib boradi. Eng qizig'i, qonuniy kirib boradi. Chunki mefedronni narkotik deb emas, balki vanna qabul qilish uchun maxsus tuzlar yoki o'simliklar uchun o'g'it nomlari bilan olib kirib sotishni boshlashadi va ularni qadoqlarda maxsus markirovkalar bo'ladi. Go'yoki bu moddalar inson iste'moli uchun mo'ljallanmagan. Aynan shu sababli sintetik narkotiklarga tuzlar deb laqab qo'yishgan. Sintetikani yana bitta nomi dizayner narkotiklari, chunki qonunni chetlab o'tish uchun ularning formulalari ximiklar tomonidan doim o'zgartirib boriladi. Mana misol uchun mefedronni boshda vanna uchun maxsus tuzlar ko'rinishida sotishgan va bu modda savdosi hukumat tomonidan taqiqlanmagan, chunki uni narkotik sifatida ta'sir qilishini ko'pchilik bilmagan. Odamlar uni oddiy magazinlardan sotib olishgan, ya'ni uni sotib olish sigaret sotib olishdan ko'ra osonroq bo'lgan. Lekin juda ham ko'p yoshli mefga o'tirib qolgandan keyin bu moddani narkotikligini bilib qolishgan va ko'plab davlatlarda taqiqqa qo'yishgan. Lekin ximiklar uni formulasini ozgina o'zgartirib, yana sotishda davom etishgan. Hozir 80% mo'jor mefedronda o'tirib, har qadamda zakolatgan. Xo'p, qilganingizdan keyin birinchi his qiladigan hissiyotingiz, sizni problemalaringiz bor edi, endi hech qanaqa problemingiz yo'q. Absolutno. Faqat siz bitta o'zingizsiz, siz hammadan zo'rsiz. Shu hissiyotli shunchalik to'lqin bilan keladiki, shundoq ko'zingizni ko'r qiladi. To есть o'zingizni yo'qotib qo'yish ehtimoli juda katta. Internet rivojlanishi narkotik oldi sotishini umuman yangi darajaga olib chiqdi. Endi sotuvchi va xaridor bir-birini umuman tanimaydi. Hech qanaqa ism familiyalar ishlatilmaydi. Faqat nickname'lar. Darknetdagi maxsus saytda xohlagan moddangizga zakaz berasiz. Bitcoin orqali to'lov amalga oshirasiz va lokatsiya bo'yicha borib, zakladkani berkitilgan joydan olib ketasiz. Zakladka bu ma'lum bir joyda berkitilgan narkotik. U hamma joyda bo'lishi mumkin. Yer tagiga ko'milgan, chiqindi ichiga berkitilgan yoki skameyka tagiga magnit orqali yopishtirilgan. Shu yaqin orada 3 zakladka bordik. Bu yonimdagi bola har doim olib yurgan. Men unaqa olib yuradigan, olib yurmaganman-da. Olganman bir 10-15 minut olgan bo'lsam kerak. U lekin Cherizdan oladi 100%. Bir xil payt har kuni oladigan bo'ladi. Tofot yonim ko'zim yonida ko'taryapti-da. Devor orasiga tiqib qo'ygan. Tiz devorning orasidan o'tdi. Qotib, tunka yotibdi. Tunkani oyog'i bilan bitta ani qotdi, o'tdi. Sal yuribdi-da, g'ishtiribdi. G'ishi bitta o'tdi tegida turibdi. 3ta g'ishtirib chiqib ketamiz keldi. 2.5 gram narsa. Ikkitasi 1 gramdan, bittasi 0.5. G'ishtirib chiqib ketdi. Ko'pchilik bilmasin, keyin ommalashishni boshladi ularni. Ko'payishni boshladi. Uzi kiryapti, uzi zakladkalar ko'payib ketyapti. Qiziq, mana u zakladka qayerdan kelyapti? Telegramdan kelyapti. Telegramdan cheriz. Tarqatyapti. Misol uchun pul to'lanadi. Zakladka tashlaydi. Mana o'sha Darknetdagi mashhur narko platforma. Bu yerda dahshatli alfa PVP, amfetamin, metamfetamin, mefedron, MDMA, LSD, meskalin, grib, ekstazi, metadon, xullas hamma turdagi zahar bor. Platformada yuzlab narko magazinlar ish yuritadi. Magazin egalari qo'lida butun boshli struktura ishlaydi. Buxgalter, operator, skladmen, kurator, ximik, kladmen. Hech kim bir-birini sotib qo'ymasligi uchun hamma ishlar faqat va faqat Telegram yoki boshqa anonim messenger orqali amalga oshiriladi. Bu kladmen yoki kurier zakladkani berkitib chiqish bilan aynan u shug'ullanadi. Lekin u narkotikni qayerdan oladi? U ham xuddi shunaqa zakladkalar orqali oladi. Faqat ko'proq miqdorda.
Sxema quyidagicha. Magazin egasi narkotik moddasini katta miqdorda O'zbekiston hududiga olib kiradi va uni kelishilgan joyda qoldiradi. Bu partiyani magazin ishchisi, ya'ni skladmen olib ketadi. Skladmen partiyani bo'lib-bo'lib undan kichkina masterkladlar yasab, ularni shahar bo'ylab berkitib chiqadi. Bu masterkladlarni kladmenlar yig'ib chiqib, ularni qaytadan mayda paketchalarga qadoqlab, klientlar olish uchun tayyor qilib zakladkalar qo'yib chiqishadi. Bunda kladmen zakladka berkitilgan joyi aniq GPS koordinatalari va rasmlarini olib operatorga tashlab beradi. Operator bo'lsa bu ma'lumotni shu narkotik sotib olgan klientga Telegram orqali yuboradi. Endi narkoman belgilangan joyga borib dozasini olib ketsa bo'ldi. Chunki siz bu zanjirda hattoki magazin ishchilari bir-birini tanimaydi. Hayotda bir-birini ko'rishmagan. Darknetda kladmenlar uchun butun boshli o'quv qo'llanmalari bor. O'tda qatki klad qo'yish, qanaqa paytda qo'yish, qanaqa programmalardan foydalanish, o'zini qanaqa tutish, hattoki qanaqa kiyinishgacha o'rgatiladi. Chunki bu zanjirdagi eng qiyin ish kladmen bo'ynida. Lekin shunga qaramasdan bu ish bilan shug'ullanish istagidagi odamlar soni faqat ko'payib boryapti. Internetdagi reklamalarda kuryerlarga juda ham katta maosh va karyera va'da qilinadi. Ko'pincha Instagram va VKontakte ijtimoiy tarmoqlari orqali bu ishga yosh bolalarni aldab qiziqtirib olishadi. Klassik sxema. VKontakte'da sizga avatarkasida chiroyli qizning rasmi bor profil yozadi. Unga javob qaytarishingiz bilan yuqori maoshli ish qidirmayapsizmi deb qiziqadi. Ha, qanaqa ish deb so'rasangiz, lyoqki kuritilni smeslarni dostavka qilishga kuryer kerakligi va unga haftasiga 4,5 million so'm berishga tayyorligini ma'lum qiladi. Afsuski, juda ham ko'p yoshlar mana shu pullarga uchib narka kartel ichiga kirib qolganini bilmay qolishyapti. Ishga joylashish uchun sizdan bittagina narsa talab qilinadi. Pasportingiz bilan birga tushgan rasmingiz. Rasm yubordingizmi? Bo'ldi. Endi qochib qutulib bo'libsiz. Bu bilan narka magazinlar o'zini strahovka qilib qo'yadi. Ya'ni agar siz keyinchalik tovar sotmasdan magazinni uxlatib olishga harakat qiladigan bo'lsangiz, sizni orqangizdan yollanma zo'ravonlik boshlanadi. Bitta bola bilan tanishib qoldim. Bilsam, bu bola qasdir magazinga ishlarkan. Faqat uni lavozimi qo'rqituvchi lavozimda ishlaydi. Kidirib ketgan kuryerlarni, tovarni yo'qotib qo'ygan kuryerlar bo'lsa, bu endi sportsmen bola edi. Buni vazifasi arzimagan 5000 rublga borib, o'sha bolani urib, qiynab, videoga olib, shu narsani magazinga tashlash. Bo'ldi, o'sha pasportingiz bormi? Bo'ldi, Toshkentdagi bolalarga pul beradi. O'sha ishchilarga, ham ishchilari bo'ladi, ma'noda ishchisi bo'ladi. 1000 dollar bersa, ketib turib buzib tashlaydi. 1000 dollar beradi, bu balkim 20 gram berar. Endi uni bilmadim. U kelib turib 100% buzib ketadi-da. Ha, ozgina ishlab iPhone olay, keyin chiqib ketaman bu temadan. Ayan ozgina ishlab tegimga mashina qilib olay, deb ko'pchilik yoshlar 5-6 yilga qamalib ketishyapti. Mana misol uchun 17 yoshli Mark Maryusupov Toshkentdagi botanika bog'ida master klad o'tgan paytida qo'lga tushgan. Приехал зачем? Чтобы забрать фасовку в 300 грамм наркотиков. Kladmenlar bugungi kunda narkotik moddalar savdosining dvigateliga aylangan. Chunki hamma qora ish ularni bo'ynida. Ular sotuv zanjirini eng oldi, ya'ni eng xavfli qismida ishlashadi. Hamma narsaga oxir-oqibat aynan ular balogardon bo'lishadi. Lekin panjara ortiga tushgandan keyin ular bilan hech kim ishi bo'lmaydi. Bu zamonaviy narko savdo qoidasi. Yoshlarni narkotik oldi sotishga aralashib qolishi so'nggi paytlardagi eng aktual muammolardan biri, ishoning. Lekin bu muammoga yetarlicha e'tibor qaratilmayapti. Qozog'istonlik kinoijodkorlar Shaker serialida bu muammoni juda ham yaxshi bora chiqib yoritib berishgan. Aynan shu serialdan keyin MDH mamlakatlarida bu muammoga ozgina bo'lsa ham e'tibor qaratish boshlashdi. Tochkagacha bordim, oldim, yechdim. Shundoq izolentadan olishimni bilaman. Gvardiya kelib oldimda to'xtadi. Bu qo'limda modda, bu qo'limda izolenta, magnit bilan. Shu trezni holatdaman men. Hali iste'mol qilmadim. Shu quvotir shundoq o'shadi. Uji miyamda o'ylayapti, uji hayol bo'ldi, men ketdim. Bu hissiyotni hozir tushuntirish, tushuntirib berish juda ham qiyin.
Avtomatda Milliy gvardiya 3 kishi oldimga tushib kelishdi. Birinchi qilganim, qo'limdan birinchi tashlab olmoqchi bo'ldim. Xayolimda birinchi o'tish, yonimda aro bor edi, tashlab yuborish. Xayolimdan o'tdi, qochib ketish xayolimdan o'tdi. Lekin men qimillamadim. Eski dvijeni qilmadim, chunki men uni bilardim. Eski dvijeni qilsam, uje hozir podarjeni ketdi menga. Konkretni titishadi, oldimdan chiqadi. Ketdim. Shunda to'xtagan joyim, qo'limni cho'nchaga tiqdim. Qo'limdan magnit tushib ketdi. Baxtimga yerga tushmadi. Uni faqat men sezdim. Oyog'imga tegib, yonim dipanjaraga yopishib qoldi. Ular tushishdi. Mendan so'rashyapti. Qattan kevos. Oddiy dapros. Men o'yladim. Именно ваш наркотик рақамаларни қидириб юришганми десам, улар маҳаллада кимдир питар панглатган экан, ўшани қидириб келишган экан. Қолимда модда турумман. Нима қилишни билмайман. Қаттан кеос, қаққа кетос. Ўка мана таксида қолимда телефонни ўрсатман, яндекс кутолман, кетолман. Бўпти қаққа келдингиз, ким олдига келдингиз, жавоб бера олмайман. Битта гапни гапира олмасдим ўша пайт. Ўка қўйин деб турумман, бошқа гап гапирмадим. Бўпти ўка, анақа нимайди? Сиз шундай qarab olinglar, keyin ketamiz, biz ham shoshyapmiz, qidirishimiz kerak yo'q. Shunda qo'limdan moddani chiqarib, kapshonkamga orqaga tiqib, chapkam orasiga tiqdim, shunda chiqdi, ko'rishmadi. Prosta titishdi, qo'yib olishdi. Уже man faqat chuvonman, настолько мне повезло, я был просто в шоке. Kulgili bo'ldi, настолько gvardiya невнимательно работает. Ular ham savoli bor edi, nima oldingiz deb, narkotik bormi, nimadir bormi deb so'rashganda, yo'q, yo'q deb javob berdim. Agar yaxshi qidirgan edi, topishardi oldim. Shu payt prosta уже shu narsa, shu narkotikdan ushi oladigan narsam shu paytda o'zida qo'yib yuborishganda уже oboldim, his qilib oldim. Yandeks keldim, o'tirdim, ketyapman. Уже yo'lda ikkinchi hodisa, bizani boshqa mashina turib oldi. Yandeksi boshqa mashina turib oldi, o'zimda yo'qman. Yana shu ko'chib qolganman. Avariya bo'ldi mashinada. Qo'limda telefon edi. Eng qizig'i qo'limda telefon tushib ketdi avariyada, lekin men telefonni ko'tarish o'rniga kladni qidirolmadim, tushib qolmadim. Telefonga vabshe farqi yo'q, chunki bilmadim, agar tushib qolganda qidirish g'alati bo'lardi, to'g'risi. Nima qidirayotsan desa, aytolmaysiz. Klad joyda telefonimni zo'rg'a topdim, tushdim, xayrlashdim, ketdim. Eng dahshatlisi Darknetdagi bu platformada nafaqat narkotiklarni o'zi, balki ularni tayyorlanish retseptlari, ularni sintez qilishga kerak bo'ladigan maxsus reagentlar, prekursorlar va konstruktorlar sotiladi. Kunuz xabar berishchi 2 oy oldin Toshkentda mefedron ishlab chiqaradigan 3 laboratoriya aniqlangan. Endi qanaqa laboratoriya? Shunchaki 3 uy arendaga olinib, o'tta sintetik ishlab chiqarishi boshlangan. Reyd natijasida umumiy miqdorda deyarli 2 kg mefedron, 45 gram alfa PVP va qariyb 400 litr kimyoviy moddalar va prekursorlar konfiskatsiya qilingan. Bundan tashqari jinoiy guruh Bitcoinda g'amlab qo'ygan hamma pullarni ham musodara qilishgan. 113 ming dollar. Guruh a'zolari 1992 va 2000 yillar oralig'ida tug'ilgan. 3 nafari Toshkent shahri hamda xorijdagi nufuzli oliy o'quv yurtlari talabalari hisoblanadi. Shunaqa gaplar. Bir kun nima bo'lgan? Bolda yig'ilgan, kimdir chakadi, kimdir uradi, yenasiga, kimdir yo'qot qiladi. Momentni yo'qotib qo'yganman, shunaqa momentni yo'qotib qo'yganmanki, prosta men o'zimni kalpama qilganman, bolda o'zim kalpana qilgan, tomga chiqishgan chak bo'lib, kvartiraning tomidan tib olib tushib ketgan. Уже bo'ldi, hamma shokda. Nima qilishim bilmaydi, hamma ikki kvartirada turadi. Postama qilgan ishim, dokumentim bo'lganmi, sumkam bo'lganmi, bo'lib chiqib ketganman. Bu tuzla ta'sirida odamga uyqu, ochlik va og'riq degan narsalar umuman begini bo'lib qoladi. O'rganib qolsa, sirish kim ozdiradi. Ovqat yedirmaydi, suv ichirmaydi. Umuman ichingiz pustoy bo'ladi, lekin xohlamaydi ham odam tortmaydi u narsani, yeb ichish tortmaydi umuman. Yoningizga xohlagan narsangizni qo'yib qo'ying, yemaysiz, ichmaysiz. 2 kunlab, 3 kunlab uxlamaydi inson u narsada. 100% uxlamaydi. Ana bitta ko'zi illim ham qolmaydi. Kerak bo'lsa bir haftada. O'zim ko'rganman, 7 kun uxlamagan insonni ko'rganman. Qo'limni kuydirganlarimni faqat ertasi kuni biladi. Ertasi kuni mundoq qarayman, men buni qachon qildim deyman. U og'riq sezmaysiz. Tishimda karies bor edi. Bu moddaning ta'sirida почти hamma jag' tishimni yo'qotdim. To'g'ri, karies kuchayib ketdi. Tishim og'rigani sezilmagan. Tishlarim уже og'rib, og'rib, nervlari o'lib, tishim prosta sinib to'kilib tushdi. Bir xil paytlarda u birikdi jag' tishimni o'zim olib tashladim. Qolgan jag' tishlarim hozir либо singan, либо ko'y bo'lib kattalashib, karies kattalashib ketgan. Bu jarayonni men shu moddan ta'sirini sezmagan. Narkomanda atrofda bo'layotgan hamma narsaga absolyut befarqlik paydo bo'ladi. Bu moddadan sizga vabshe farqi yo'q. Hech odam o'ldirib qo'ying, hech o'g'irlik qilasizmi, hech siz oldingizda kimnidir o'ldirib qo'ysangiz, sizga vabshe farqi yo'q. Nimaga qo'yishim to'g'ri? Hech narsa sizni tirvojit qilmaydi. Ichki organlar tom ma'noda yemirilishi, miyadagi neyron hujayralari bo'lsa, birma-bir ishdan chiqishi boshlaydi.
Bu sintetik moddalarni inson organizmiga ta'siri deyarli o'rganilmagani yetmagandek, ular qanaqadir iflos laboratoriyalarda qo'lbola usulda tayyorlanadi. Jarayonni o'zida ularni tarkibiga qancha zaharli moddalar qo'shilib qolishi mumkin. Xullas, bu kimikatlarni iste'mol qilayotgan yoshlar shuni bilib qo'yish kerakki, buni oxiri o'lim. Bu xidlanyapti, chakilyapti, xidlanyapti, chakilyapti. Ustob bo'lmayapti, qarochi. Odam o'zini tiymasa, u ketaveradi, dars ketaveradi. Oxiri yo'q u narsani. O'lim deb uni oxiri aytmoqchi. Atak qilmagan inson hayotda qilish kerak emas, deb. Qisib bo'ldi o'zi. Eng dahshatlisi bilasizmi nimada? Bu moddalarni iste'mol qilayotgan odamlar o'zini narkoman deb hisoblamaydi. Ular xohlagan paytimda tasha olaman degan illyuziya bilan yashashadi. Rus tilida bu rozovoye upotrebleniye, ya'ni pushti iste'mol deyiladi. Bu narsani endi men tasha yubora olaman, deymi? Illyuziyadir, siz tasha yubora olaman deb o'ylaysiz, lekin aslida tasha olmaysiz, xolos edim. Yo'q, men o'ylaymanki, mannaqa narsa-da, aka. Qarang, chakaman-chakaman-chakaman-ku, uzilib qolsam, bu chakkim kelmay qoladi-da. Misol uchun, narkomanni, real narkomanni ko'rganman, yonimda qiladi shu kayf. Bu har kuni qiladi-da, men lekin unaqa emasman, lekin o'shanda ham o'ylaymanki, men qirasam yura olaymanki, deb o'ylayman. U ko'p qilganman men juda shu. Oxirgi marta qachon chiqasiz? Oxirgi marta to'g'risini aytadigan bo'lsam, oxirgi marta 7 kun bo'ldi. 7 kun emas, 5 kun deydi. Giyohvand odamni reabilitatsiya qilish juda ham og'riqli va uzoq jarayon. Buning uchun birinchi navbatda odamni o'zida xohish bo'lishi kerak. Lekin odamlarda hali ham davlat narkologiya markazlariga nisbatan ishonch uyg'onmagan. Dispanserga borsam, meni uchotga qo'yib qo'yishadi deb hali ham qo'rqishadi ko'pchilik. O'g'li qizi yoki qarindosh narkomanligini bilib qolsa, aksariyat odamlar tanishlariga yoki xususiy klinikalarga murojaat qiladi. Klinikada bir hafta 10 kun ukol kapelnitsa qilib jismoniy qaramlikdan qutulishga yordam berishadi, lekin bu lechenie psixologik qaramlikdan qutulishga yordam bera olmaydi. Buning uchun bir necha oila ba'zida yillar davomida reabilitatsiyadan o'tishga to'g'ri keladi. Lekin O'zbekistonda haligacha bitta ham xususiy reabilitatsion markaz ochilmagan. Subyektivchilar, bugun sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. To'g'risi, bu mavzuni o'rganish jarayonida shunaqa narsalarni ko'rdim. Ularni ko'rganingda umuman boshqa olamga tushib qolasan. Inson zoti nafs orqasidan o'zini qanchalik xorlashi mumkinligini ko'rib hayron qolasan. Do'stlar, bu videoni iloji boricha ko'proq odamga tarqatishga yordam beringlar. Agar loyihamizni so'm bilan qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, video opisaniyasidagi PayMe, Click yoki Donation Alert tilkalari orqali o'tib, subyektivga istalgan summani yuborishingiz mumkin. Fikrlar subyektiv. Xulosa har kim o'zida. Ko'zlarda yo'q olov, ko'zlarda sintetika, boshqacha estetika, tuzlar ham paketchikda, yusim-yusim tabassum, moddiy arifmetika, lekin negadir atrofda hamma yo'q sintetika. Ko'zlarda yo'q olov, ko'zlarda sintetika, boshqacha estetika, tuzlar ham paketchikda, yusim-yusim tabassum, moddiy arifmetika, lekin negadir atrofda hamma yo'q sintetika. Statistikaga ko'ra videoni bu joygacha eng sodiq obunachilarimiz ko'rar ekan. Men shunchaki sizlarni yaxshi ko'rishimni aytib qo'ymoqchi edim. Boringlarga shukr.